Nutqingizda kuchli hayajon yoki tutilish, duduqlanish bormi? Quyidagi mashqlar albatta sizga yordam beradi. Birinchi mashq nafas mashqlari. Ya'ni odatda strelnikov mashqi juda ham sizga katta yordam beradi. Strelnikov mashqini o'rganing va nafasingizni chiroyli taqsimlashni, chiroyli boshqarishni o'rganing. Ikkinchi usul juda ko'p tutilib, hayajonlanib gapiradigan insonlar o'zining kamchiligini berkitishga harakat qiladi. Bundan boshlab berkitmang. Hayajonlanayotganingizni insonlarga birinchi bo'lib aytishga harakat qiling. Masalan, men hozir ozgina hayajonlanyapman. Do'stkaga chiqayotganingizda yoki biror bir inson bilan suhbatga kirishayotganda menda hozir ozgina hayajon bor, ozgina nutqimda duduqlanish yoki tutilish bor deb aytishga qo'rqmang. Bu ham ancha o'zingizga bo'lgan ishonchni va dadilroq gapirishga yordam beradi. Uchinchi usul bu tez yurishga chiqish. Tez yurishga chiqish bu qon aylanishi va yuragingizdagi o'sha hayajon, yurakdagi kuchli titroqni yengishga yordam beradi. Har kuni ertalab tez yurish mashqlarini bajarish va tez yurish mashqlarini bajarayotganda strelnikov nafas mashqlarini ham bajarib yurish nutqingizdagi duduqlanishni bartaraf etadi. Bundan tashqari, albatta psixolog, logoped xizmati ham sizning nutqingizda ravon bo'lishda juda ham katta ahamiyat